Kun uz oz an'anasiga muvofiq 2023-yilning 1-dekabrdan boshlab O'zbekiston qonunchiligida ro'y beradigan ayrim o'zgarishlarni eslatib o'tadi. Dekabr oyida prezident farmoniga ko'ra o'zbekistonliklarning ish haqi, pensiya va nafaqalari miqdori oshmoqda. Xususan 2023-yil 1-dekabrdan boshlab byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi, pensiyalar va nafaqalari miqdori 7%ga, bazaviy hisoblash miqdori esa 3%ga oshiriladi. Shuningdek, 2023-yil 1-dekabrdan boshlab O'zbekiston hududida mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1 million 50 ming so'm, bazaviy hisoblash miqdori oyiga 340 ming so'm, pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 372 ming so'm, yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 725 ming so'm etib belgilandi. Hukumatning tegishli qaroriga ko'ra 2023-yil 1-dekabrdan boshlab migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish hamda transportni ro'yxatga olish bo'yicha davlat xizmatlari joylarga chiqib ko'rsatilishi mumkin. Bunda xizmatlar xizmat ko'rsatuvchi xodim tomonidan murojaat etuvchining yashash joyiga borib, planshet yoki kompyuterga o'rnatilgan texnik qurilmalar yordamida qo'shimcha to'lov asosida ko'rsatiladi. Migratsiya va transportni ro'yxatga olish bo'yicha davlat xizmatlarini qo'shimcha to'lov asosida ko'rsatishda tegishlicha yagona interaktiv davlat xizmatlari portali, call markaz, rasmiy veb-sayt hamda mobil ilovadan foydalaniladi. Fuqarolarning xohishiga ko'ra tayyor identifikatsiyalovchi ID karta va xorijga chiqish biometrik pasportini pochta orqali yoki qo'shimcha to'lov asosida, shuningdek, avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma va davlat raqami belgilarini ularning yashash joyiga qo'shimcha to'lov asosida yetkazib berish xizmati ham joriy etiladi. Shuningdek, aholining ijtimoiy ehtiyojmand toifalariga migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'yicha davlat xizmatlari ularning yashash joyiga borib, qo'shimcha to'lov undirilmagan holda ko'rsatiladi. Endi ma'muriy bayonnoma avtomobilni ishonchnoma asosida boshqarayotganlarga ham tuzilishi mumkin. Taraqqiyot strategiyasining joriy yildagi ijrosiga doir prezident farmoni bilan yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasi shahar avtomobillar emas, balki piyodalar uchun g'oyasi asosida isloh qilinmoqda. Shu maqsadda 2023-yil 1-dekabrdan boshlab transport vositasining egasiga transport vositasini boshqarish huquqi o'tkazilgan shaxs bilan birgalikda tegishli huquqni belgilovchi hujjatni, ishonchnoma va boshqa hujjatlarni taqdim etgan holda davlat yo'l harakati xavfsizligi organlarini avtomobilni boshqarish huquqini o'tkazganligi haqida xabardor qilish huquqi berilmoqda. Bunda xabarnoma olingan kundan boshlab vakolatli organ tomonidan YHXning yagona avtomatlashtirilgan axborot tahlil tizimiga tegishli o'zgartirishlar kiritiladi. Shuningdek, bu transport vositasida sodir etilgan yo'l harakati qoidalari buzilganligi uchun boshqarish huquqi o'tkazilgan shaxsga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish tartibi joriy etiladi. Hukumatning tegishli qaroriga ko'ra 2023-yil 1-dekabrdan boshlab yashil va qizil yo'lak tamoyilini bosqichma-bosqich O'zbekistondagi barcha yo'l patrul xizmati statsionar postlarida joriy etish boshlanadi. 30 ga yaqin YPX postlarida 6 bosqichda joriy etilishi reja qilingan jarayon 2026-yil yakunlanadi. Bunda yo'l patrul xizmati statsionar postlarida tashkil etiladigan yashil yo'lakdan belgilangan qoidalarga rioya etadigan va huquqbuzarlik sodir etmagan transport vositalari haydovchilari hech qanday to'siqsiz va cheklovlarsiz harakatlanadi. Qizil yo'lakdan qidiruvda bo'lgan, vazn va hajm parametrlarini buzib harakatlanayotgan yoki yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun o'z vaqtida to'lanmagan jarimalari mavjud bo'lgan transport vositalari harakatlanadi. Prezident qarori bilan zilzilalar oqibatidagi talafotlarning oldini olish, kuchli zilzilalarni prognoz qilish va ularga tayyorgarlik ko'rishning zamonaviy tizimini amaliyotga tatbiq etish maqsadida 2023-yil 1-dekabrdan boshlab O'zbekistonda kuchli zilzilalar haqida erta ogohlantirish milliy tizimi bosqichma-bosqich ishga tushirilishi lozim. Favqulodda vaziyatlar vazirligi bunga mas'ul etib belgilangan. Kuchli zilziladan ogohlantirish mobil ilovasi orqali aholiga qisqa soniyalarda respublikaning aniqlangan hududlarida kuchli zilzila kuzatilishi to'g'risida tezkor xabarnoma yuboriladi. Prezidentning tegishli qaroriga ko'ra 2023-yil 1-dekabrdan raqamli hukumat tizimi idoralararo integratsiyalashuv platformasida raqamli shaklda taqdim etilishi orqali aholi va tadbirkorlik subyektlaridan 47 turdagi ma'lumotlarni talab qilish bekor qilinadi. Talab etilishi bekor qilinadigan ma'lumotlar ro'yxati bilan saytimizda tanishishingiz mumkin. Shuningdek, 1-dekabrdan kuchga kiradigan o'zgarishlar haqida batafsil ma'lumotlar ham kun.uz saytida.